Kuz kış mavsumida nosoz gaz plitalari, elektr uskunalari va nostandart gaz qurilmalaridan foydalanish turli noxush holatlarni keltirib chiqarishi mumkin. Qashqadaryo viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan o'tkazilayotgan profilaktik tadbirlarda ayni shu jihatlarga alohida e'tibor qaratilyapti. Qamashi tumanining Oqguzar va O'zbekiston mahallalarida viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi hamda hamkor xizmatlar bilan birgalikda o'tkazilgan tadbirda 100 ga yaqin xonadonlar ko'zdan kechirildi. Kuz-qish mavsumi oldidan xavfsizlik choralarini ko'rish, isitish uskunalariga o'z vaqtida texnik xizmat ko'rsatish kerakligi tushuntirilib, suyultirilgan gaz balonlardan o'rnatilgan tartib-qoidalar asosida foydalanish kerakligi bo'yicha fuqarolarga tavsiyalar berildi. Aniqlangan kamchiliklarni joyida bartaraf etish chorasi ko'rildi. Qamashi tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan aholi va hududlarni kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik bo'yicha o'rganish ishlari, tushuntirish ishlarini olib bormoqdamiz. Kuz-qish mavsumiga tayyorgarligi, isitish va gaz pechlarini nosoz holatda bo'lgan gaz pechlarini soz holatga keltirish, dudbronlarni tozalash bo'yicha tushuntirish ishlarini olib bormoqdamiz. Aniqlangan kamchiliklarni shu tegishli tashkilot xodimlari tomonidan joyida bartaraf qilish ishlari olib borilmoqda. Tahlillarga ko'ra, o'tgan yili Qamashi tumanida 50 ta yong'in holati sodir bo'lgan. Uning asosiy sabablaridan biri e'tiborsizlik natijasida kelib chiqqan. Shu bois soha mutaxassislari aholi gavjum joylarda targ'ibot tadbirlarini amalga oshirishdi. Xususan tuman markazidagi savdo majmualarida ko'p sonli mehnat jamoasiga ega bo'lgan davlat tashkilotlarida keng qamrovli tushuntirish ishlari olib borildi. Birlamchi yong'in o'chirish vositalaridan foydalanish qoidalari to'g'risida ma'lumotlar berildi. Eslatma buklitlar tarqatildi. Bu kabi profilaktik tadbirlar viloyatning barcha hududlarida davom etmoqda.